قسم بوله بنده والله انا فکر یعنی که تمس ای کاریاندر ابزاتیلن سوالی ای من شونگه السلام علیکم خورمتلی قزل جالرم قنق اصلا یخش مثل تزو مثل قرب قویل بزده قنق درخ لرم زده چرالی بب قویم قنق بزده خواه لیکن شونه که سوو بولشیگه قرم استم من درخ لرم زده یخلب یخلب قویمده شده که سوو بولشیگه قرم استم خدا بشکر ماشین هم زده یخیو Bundan judayam xursandman. Ertalab turib, sidirishim kerak emas yaxini. Ko'chada bizda shunaqa havo. Hozir esa xo'jayinim ko'rib turganingizdek, sujjuqdan mana bitta nonini isitayaptilar. Shunaqa. Bitta noni, mana bitta sosiskasi va mana bitta qilib berdilar. Bolalar maza qilib yeb o'tirishdi. Ну что, вкусно, Abdulloh? Yusuf вкусно? А? Bunaqa qilmay, nima unaqa qilas, a? Mana ko'zini qarab qo'yinglar. Shunaqa qilib bizani bugungi kunimiz boshlandi. Bilmayman bugun nima qilamiz. A, yo'q, bugun bilaman nima qilamiz. Biz basketbolga olib boramiz bolalarni. Basketbolga olib boramiz. Xudo xolisa bugun ham bizga qiziq Produktivni, interesni kun bo'ladi degan umiddamiz. Bolalar. A Yusuf, qizlar, men hozir ko'chaga chiqdim. Barkarbida bitta-ikkita ishim bor edi. Ikki kras ishim bor, i plus onamni telefonlari, kichkina akamni mashinalarda qolib ketgan ekan, kecha birga yurishgan ekan. O'shanga hozir birat to'lasi, o'sha kichkina akam Barkarbida yashaydilar-ku, telefonlarini ham borib olib kelaman. Keyin ona mollarga o'taman. Bittagina dona hijob ro'mol olib kelgandim. Kimdir zakaz qilgandi. Yoqtqon keneyim, o'shani ham biratolasi. Onamga tashab qo'yaman, chunki keneyim bugun onamga kelar ekanlar. Biratolasi olib ketadilar. Shunaqa gaplar. Voy, mamutni qaraylar, qizlar, ko'rinmayaptimi? Bir issiq bo'lib yotibdi. Oppa, qizlar jonlar, bu mana chiroyli, aysal quyoshchi jiyanim. Umar toy, ismi Umar. Sizni ham qattiq yaxshi ko'raman, shu jiyanimni ham. Bu Yoqutxon keney jonimni katta farzandlari. Hozir ovqat yeganda oziga ahamiyat bermanglar. Umar, assalomu alaykum deb qo'ying. Qizlar, qalay sizlar? Jiyanim, uyatchiligini. Qizlar jonlar, представляете, uxlab qolmiz. Men ham Bobur aka men bolalarni uchta olib borishimiz kerak edi-ku. Uje 2:59 minut o'tdi. Men hozir tez pastga tushib mashinani isitayapman. Yaxshi ham yaqin joyda joylashgan. Hozir ular ham uje tushishyapti. Kechga qolib bo'lsa ham endi baribir boramiz. Men uxlab qolmiz. Yuzimdan ham bilmayaptim. Men uxlab qolganim, yuzlarim ishib ketganim. Mana kelishyapti, shoshib-shoshib yugurib. Voy, Bobur aka emas ekanlar. Qanila ada? Ada qanila? Emma. Kelyaptilarmi? Siz menga tuchni adresini nima qilasiz? Siz qo'ying kartaga, Google'ga. Men hozir bilan aniq 2 ga ketaveraman-da. Bilgan joyimga. Shunaqami? Начало маршрута дады. Anaqa sputnik qilib bering. Поверните налево. Hozir Brutorovga ketaveri, a? Men qara. Menga qara. Soqolingizni oldingizmi? Mana biz keldik. Shunda uyimizni oldi degan. Agar esingizda bo'lsa, biz o'nta qishlarda chinalarda uchardik, aylanib yurardik. O'rmonda aylanib yuramiz, bilasizlar. Mana o'rmonlar rasi aylanib yurardik. Mana parkovka. Mana Brutor psixaldan joyda ekan. Thank you.
Biz hozir zakriyatsiyaning ikkinchi qismini ko'ryapmiz sizlar. Oyog'imdagi mahsimni qarab qo'yinglar, issiqqina. Ipodromdan oyjon bilan olgandik. Echkini ichida echkini terisi yo'q. Echkini nimasi edi? Yengi oldingmi? Da, yengi. Voy mash. Oy oy oy. Oy oy oy. Qizlajonlar. Hozir men chiroyli kiyim olganman, sizlarga to'liq obrazimni ko'rsataman. Lekin mana mana ro'molimni ham sizlarga ko'rsatmoqchiman, qaranglar. Materiali xuddi o'shani kecha seriya o'radim-ku, o'shunaqadan. Mana qip-qizil rosa chiroyli, bunaqa o'zi bilan birga bonusi bor. Hozir kiyim mana qizlar mana to'liq obrazim. Qizil bona i o'zini sharfi. Materiali shunaqa mayin, shunaqa uchib turadigan, prema vobshe zo'r material. Birinchi ko'riblar esa yoqtirib qolgandim. Endiqa qora ko'ynak kiyib oldim, oyog'imga qora oyoq kiyim kiyaman. I vse. Biz yorug'roq ham chiqib ko'rsatmoqchiman. Sharf, nima? Bo'ldi, bolalar, ketdik. Yusuf, ketdik. Ketdik Abdulla. Qizlar jonlar, bizda hozir esa sovuq ko'cha juda ham, prem juda ham qattiq sovuq. Chachi perchatkalarni ham kiyib oldim. Nu, obrazimga juda ham yarashdi perchatkam. Prem qora i bit qizil. O'zi qora bilan qizil juda ham chiroyli sachitatsa qiladi-ku. Sizlarga o'zi obrazim yoqdimi? Qani kommentariyaga yozib qoldiringlar o'zingizlarning fikrlaringizni. Nima deb o'ylaysizlar? Nu, onajonim har doim aytardilar sizga kichkinaligimdan qizil rang sizga juda ham yarashadi deb. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Yarashganmi menga qizil rang? Qizlar, hozir men darsdaman. Juda ham qattiq Fijiga borgim kelyapti. Fiji shaharmi, ostrovmi? Menimcha shu shahar bo'lsa kerak. Agar kimdir Fijida bo'lgan bo'lsa, iltimos yozib qo'yinglar, qanaqa borgansizlar. Nima ko'rsa bo'ladi, yana balki qiziqroq joylari bordir. Men hozir Aral Yerishkida ko'ryapman o'zim uchun. Nima juda ham orzu qilyapman. Men farzandlarim, to есть oilamiz bilan Fijiga borishni. Agar kimda-kim borgan bo'lsa, iltimos ma'lumotlarni qoldiringlar. Qanaqa borgansizlar? Qanaqa bo'lgan, yoqqanmi, yoqmaganmi? Prem juda ham qattiq borgim kelyapti Fijiga. Hozir aeroportdan ko'rib o'tiraman, chunki bizda 20 minut tanaffus bo'yapti. Bugun faqat shu psixologiyani o'tiramiz, asosan detskiy psixikani o'tiramiz va yaxshi ota-onalarning psixikasini o'tiramiz. Ya'ni bolaga qanaqa ta'sir nima qanaqadir situatsiya qanaqa ta'sir qilishi va ota-onalarni ham qanaqa bo'lish kerakligini, ili qanaqa yomon ota-onalarni psixikasi keyin-keyinchalik farzandga qanaqa tegishi. Shunaqa narsalarni gaplashamiz. Juda ham qiziq bo'yapti, lekin ma'lumotlar to'g'risini aytsam, hozir men ko'rib o'tiramanda, imamni mushkani ulab oldim. Qaranglar, telefon iPadimga. Mana bu yerda menda ulaydigani bor, men betdan betga ulab. Buni ulab oldim, ishlayapti. Ko'rib turganingizdek, qaranglar, reska ko'rib o'tiraman. Va qizlar, hamma menga ro'molimni, voy, rosa chiroyli ekan, rangi rosa chiroyli ekan deb aytishyapti. Faqat bitta minus tomoni bor. Ozgina neplanirovanniy bo'lma, bu ro'molni dazmollashim kerak edi. Agar mana ko'rib o'tgan bo'lsanglar, ozgina g'ijim narsa joylari bor, shunga ozgina manerim chiqyapti, lekin yaxshi, onam hozir yo'q, onam bo'lganda urush berardilar. Можешь одевать такие неглаженные вещи, да? Hozir bizda tanaffus boshlandi, 1 soatlik. И bizga o'qituvchimiz ham bunaqa narsa sovg'a qildi. Antistress. Dars o'tganimizda stress qilsak, undan qilib o'zimizdan o'zimiz uspokoyavich qilamiz. Zo'r deb baribir Shvetsiyadagi o'qituvchilar bizani o'ylashadi, bizga ko'p narsa predostavat chiqib yashadi, udobstvolar. Shu bizda sinfimizda har bitta sinfda o'zini puli bor, klassik kassa deyshadi. Sinfimizani kassasi bor. Jetta $1000 bo'ladi. 1 yilga $1000 bo'ladi, lekin u $1000 faqat bu joyga, masalan,
yılı oxirida azgina pul qolsa piknikka atak shu 1 yillik ichida muzeylanib to'lanadi. Muzeyga borsa, keyin har xil shu darsga tegishli narsalar pulli bo'lsa, o'sha klassikasidan olib to'lab bizani olib borishadi. Keyin ortiqcha pul qolsa oxirida o'sha pulga piknik qilib berishadi. Ko'pincha bizda ortib qoladi. O'tgan yili bu sınıfı uşa klasikasından bizi özümüzü hal kılamız, uhtuçumuz bizi hal kılamız. Uşanda ötken yılı bu sınıfı remont kılışken. Bütün renklerini özümüz tarlab, damana kılıp remont kılınken. Asfir kosmetikçisi remont kılınken. Zora. Şuna kılıp bugün manrası en popülerini buldum. Maytabda hama uhtuçlarım, hama sınıfdaşlarım var. Çıralıysam bugün. Mucha stilin chiroyli deb gapirishdi. Shu bu oyoq kiyimim va ko'ylagim. Hozir qizlar mana tanlagan rasmlarimni pechatga raspechatga chiqarib beryapti ustozim. O'zi o'tgan hafta men kasal bo'lganim uchun birinchi hafta kasal bo'lganim uchun maktabga kelmagandim. Ular hammaligisi muzeyga borishganda o'sha muzeydan rasmlarni tanlash kerak edi. Endi men bormaganim uchun internetdan bu o'zingga yoqqan rasmlarni tanlaysan dedi ustozim. I просто коллаж qilasan deyapti. Nima to'g'risida коллаж qilish kerak? Просто sen o'zing nima to'g'risida qolayotgan bo'lsang, o'sha to'g'risida коллаж qilasan deb aytdi. O'shanga hozir men tanlagandim bitta ikkita rasmlarni. Keyin sizlarga tushuntirib beraman, bularni nimaga men tanlaganman. Men buni uchun tushunsanglar kerak, nimaga tanlaganimni. Mana bu dream house. Mana orzuyimdagi uy bo'lsa kerak, просто тишина, kichkinagina uy. Hech kim yo'q oldimizda planeta. Plan hammasini kollaj qilib, yopishtirib chiqaman. I o'zimni manoyimni keyin gapirib berishim kerak bo'ladi ustozimga. Menga omad tilaylar. Bu uj mana oxirgi darsim, bu darsni tugagandan keyin сразу bolalarni olib ketaman. Bugun o'zi вообще qattiq sovuq, shuning uchun vaqtliroq olib ketsam yaxshi bo'lardi, lekin har doim bir vaqt topib ketaman, chunki darsim o'z soatda tugadi. Soat uji 3:44 minut o'tdi. Tezroq uyga ketgim kelyapti qizlar. Lekin hali ham tugamadi darsimiz. Ura! Ura! Xursand Oyshaxon, nimaga xursand? Chunki o'qishim tugadi. Xudoga shukr, ham xursand men uyga boraman. Yo'q, uyga emas, birinchi bolalarni olaman, keyin uyga boraman. Ko'cha vashi zig'irin sovuq, yesleş to qizlar. Vah, biramiz. Mashinaga ham o'tirib oldim. Xursand bo'lib endi bolalarni olib kelgani ketamiz. Bismillahir rahmonir rahim. Biram yaxshi ko'raman uyga ketishni. Ha, perchatka. Issiqqina. Chunki kun juda ham sovuq, bobur aka aytadilar. Menimcha O'zbekistonning sovug'i endi bizga kelyapti deb. Chunki вообще sovuqdi. Hozir mana Yusufni oldimda. U bilan quylamach o'ynadik. Kim birinchi mashinaga yugurib boradi? Kim yutdi Yusuf? Qarang, qarab qo'ying. Hozir meni taqvatdi. Quylamach o'ynadik. Yusuf lekin yutdi, rostdan yutdi. Endi hozir Abdulloh xo'p ketamiz. Sizlar, men Abdullohni oldim va respapper olishimiz kerak edi. Ana resipi qog'oz bor u ichiga biz roltonlarni bir xillarda solardik. O'shani olmoqchiga bo'ldik, tensdagi keldik, tensdagi motvalini sotarkanda patibola aytgandi. Kesi qolmagan ekan. Nima balo bo'lgan? Butun Shvetsiya yeyaptimi uni? Tushunmayapmiz. Yo'q. Hozir kelyapmiz, sharsa olmasdan yana ketyapmiz. Yo'q chunki. Nima? Video yozamiz. Qo'limda kamerada Abdulloh bilan qiling. Oy, qizlar, shunaqa qattiq charchadim bugun. Onjon havi spicy sauce. Elevetta, я вряд ли окажусь в носу. Ней, Абдулла, ней. Ха? Въеду? Чита ха? Хей-хей. Ней. Что, чита ха? Чита ха? Окей.
Titta på här. Men Josu! Ja! Titta här. Titta här! Assalamu alaikum, kızlacoğlu. Xullas, kızlacoğlu. Buldu, şu uyga kırıp geldik. Endi esa tezligini chuchvara qilishim kerak. Soat 5 dan 4 minut o'tdi. 4 soatdan va shu ovqat qilgim kelmayapti, lekin ovqat yegimam kelyapti. O'shanga baribir qilaman. Bilasizlar, men juda ham yaxshi ko'raman chuchvarani. Plus kecha men sous qildim. Men yaxshi ko'radigan limonli sous, hozir ko'rsataman. Men yaxshi ko'radigan limonli sous. Achchiq. Baliq sousi, chesnok i koriandr obyazatelno solinadi. I mana shunga chuchvarani bunda chilab-chilab yeyish juda ham mazali. Rasiyam menga yoqadi. As kecha xo'jayinim ananas olgandilar. Menga olib qo'ygandilar. Ananasimni yeb olaman. Bugun xamirni qilishim kerak. Birinchi uchurda farsh chiqarib qo'yaman. No Yusuf yemasa ekan, Yusuf juda yaxshi ko'rmaydi. Yusuf o'zi umuman koriandr yaxshi ko'rmaydi, shuncha. Endi bu undan xamir qilamiz. Qizlijonlar, hozir bizda shunaqa yomon situatsiya bo'ldi. Abdulloh bilan Yusuf divanda o'tirishdi, o'ynashyotdi. Keyin Yusuf bechora yiqilib tushdi boshi bilan. Yuragi biram dukurlab ketib, taq qilganini eshitdim de, bechora Abdulloh rosa yig'ladi. Abdulloh, nimaga yig'ladish? Ukasi uchun rosa yig'ladi. Biram yuragi achib ketdi. Bechora rosa yosh ko'rar ekansiz, a? Nima endi kechgacha urushasizlar? Bechoralar, mana hozir biz Abdulloh bilan uje tuguvamiz. Abdulloh menga yordam beryapti, bir-biriga yopishib ketmasligi uchun ajratib beryapti. Da Abdulloh. И ледниковый период qilib qo'yganmiz. Mani yoshligim yaxshi ko'rgan multfilmim, eslishdi. Shuna qilib mana hozir uje tuguvamiz. Mana qizijonlar, bizlar chuchvaramiz tayyor bo'ldi. Patnastarligini tayyor bo'lgan xaldilinga solib qo'ydim. Buni hozir yevaramiz. Mana men bilan Abdulloh bilan Yusuf qilishdi. Buni qilar. Molodsi. Zato harakat qilishdi. Asabini men sochib chiqqanim. To'g'risini aytsam, rosa charchadim. Juda ham qattiq charchadim. Hozir tez-tez bilan ovqatlantirib, sirasi yuzligini, tishligini yuvaman. Ey, bo'ldi, uxlataman o'zim ham. Shagibayn audio anaqasini eshitishim kerak, chunki men ko'rmasam kerak o'qib tugatishga. 8 ta kapitalni, 8 ta glavani o'qishim kerak. Menga omad tilaylar. Ertaga xudo xolasi biz aytgancha ertaga masoat kechki payt 6:30 da tsentralda bo'lishim kerak. Qizlijonlar, bizning video vloglarimizni ko'rayotganingiz uchun kattakon rahmat. Like va podpiska bosish esingizdan chiqarmanglar. Agar qancha ko'p like bo'lsa, shuncha tez-tez video vloglarimiz chiqadi. O'shaning uchun
Allah kömünat bolila kengi javobni ko'rishguncha xayr. Bizayt de hasta vilay.